Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan istam va men bugun Adobe Lightroom dasturini tanishtirishda davom etaman. Bugun sizlar bilan biz Adobe Lightroomni chap burchagida joylashgan logotipini sizlar bilan o'zgartirib ko'ramiz. Bu yerga kelib, sichqonchani o'ng tugmasini bosib, Edit Internet Play chiqarib, bu yerdan biz o'zgartirib olishimiz mumkin. Masalan, bu yerdan o'zimni ismimni yozib ko'raman. Bu yerdan yoqadigan shrift tanlashimiz mumkin. Mana azizlar, o'zgardi. Yoki biz bu yerda yozmasdan turib o'zimizning logotipimizni PNG formatida use graphic bo'limiga o'tib, locate fayliga kiramiz. Va bu yerdan biz o'zimizning logotipimizni ko'rsatamiz. Masalan, mana bu. Va Adobe logotipni o'rniga mana logotipim chiqdi. Yoki ismimizni. Mana bu yerda joylashgan modellarimizni ham o'zimizga moslab ranglab olishimiz mumkin. Shriftini almashtirib ko'rishimiz mumkin mana. Active overlay. Masalan uchun aktiv turgan holda menga sariq tursin. Nima turib? Aktiv bo'lgan holda qizil tursin. Mana shunday qilib o'zimizga Adobe Lightroomni interfeysini moslab olishimiz mumkin. Bu yerga yana bitta imkoniyatlardan biri biz modellarni ham o'chirib qo'yishimiz mumkin. Ki bizga kerakli modellar mana masalan maps, xarita bo'lmagan modellar bor. Biz buni o'chirib yo'qishimiz mumkin. Keraksiz modellarni bu yerdan o'chirib qo'yishni maslahat beraman sizlarga. Adobe Lightroom'da biz avtomatik tarzda o'zimizni logotipimizni rasmga joylashtirishimiz ham mumkin. Buning uchun biz Edit bo'limiga kirib, Edit Adobe Watermark Edit ga kiramiz. Yo'lga o'zimizni avtorlik huquqimizni ham yozib qo'yishimiz mumkin. Bu bizga rasmni eksport qilganimizda avtomatik tarzda avtorlik avtorni yozib chiqarish uchun kerak bo'ladi. Mana yoki biz o'zimizni logotipimizni ko'rsatishimiz ham mumkin bu yerdan. Tekstga emas, grafikka o'tib. Masalan, bu yerdan joylarni ko'rsatib
pozitsiyasini ko'rsatishimiz mumkin. Prozrachnostni bu yerdan nastroyka qilishimiz mumkin. Keyin buni saqlanib qilamiz. Bizga faqat u logotipimiz, qo'ygan logotipimiz rasmni eksport qilgandagina ko'rinadi. Agarda videoda xato va kamchiliklar bo'lsa, sizlardan oldindan uzr so'raymiz.